Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun siz bilan birgalikda Xitoyning Shansi provinsiyasi Jinjiang shahrida joylashgan ohaktoshni qayta ishlash yoki ohaktoshni pishirish zavodiga sayohat uyushtiramiz. Ohaktosh va ohak sanoat va qurilishda eng ko'p ishlatiladigan xomashyo turlaridandir. Bizga ma'lumki, ohaktoshni yuqori haroratda qizitilganda u kalsiy karbonatdan kalsiy oksidga aylanadi va oppoq ko'rinishga keladi. So'lmagan ohak namlikni o'ziga so'rib oluvchi vositalar ishlab chiqarishda, qishloq xo'jaligida, shuningdek farmatsevtika sohalarida ham keng qo'llaniladi. So'lmagan ohakni esa suv bilan reaksiyaga kirishtirib, kalsiy dioksid hosil qilish mumkin. Buni esa biz deyarli har kun qurilish sohasida yoki kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqarishda ishlatamiz. Ohaktoshni qayta ishlash, ya'ni pishirish uchun asosan ikkita metoddan foydalaniladi. O'zbekistonda ikkitasidan ham keng foydalaniladi. Birinchi turdagisi vertikal aylanda pechkalar yordamida pishiriladi. Uning ustunligi ishlab chiqarilgan ohaktoshni faolligi ancha baland bo'ladi, sifati yuqori bo'ladi. Lekin unday turdagi pechkalarga tabiiy gaz juda ham zarur. Lekin hozirgi paytda barchamiz bilamiz, O'zbekistonda tabiiy gaz yetishmovchiligi juda nafaqat oddiy aholi, balki tadbirkorlar ham aziyat chekishmoqda. Shuning uchun so'nggi paytda o'zbekistonlik tadbirkorlarimiz bizdan juda ham ko'p so'rashmoqda. Tabiiy gazi qaram bo'lmagan holatda qanday qilib zavodimizni yo'lga qo'ysak bo'ladi ishini degan ma'noda biz bugun siz uchun aynan vertikal shakldagi ohaktoshni qayta ishlash zavodini o'rganishga keldik. Gorizontal aylanda pechlarda ishlash prinsipi boshqacha bo'lgan. U uchun yo ko'mir kukuni kerak edi yoki tabiiy gaz kerak bo'lgan. Maxsus garantiya issiqlikni ichkariga, turbaning ichiga puflab beradi va ichkarida ohaktosh pishar edi. Ushbu vertikal turdagi ohaktosh pishirish zavodida esa umuman boshqacha. Bu zavodda sizga na gaz kerak bo'ladi, na ko'mirni kukun holatiga keltirish kerak bo'ladi. Shunchaki ko'mirni olasiz, pechkaning ichiga solasiz va mahsulot tayyor. Albatta ancha sodda tilda aytdim, lekin bu nisbatan ancha murakkabroq. Har bir bosqichini hozir keyingi lavhalarda birgalikda ko'rib boramiz. Bugungi zavodimiz sutkasiga 200 tonna ohaktoshni qayta ishlab bera oladi. Qarshingizda turgan baland inshoot ushbu zavodning yuragi hisoblangan pechkasi hisoblanadi. Buni katta qozonga o'xshataman. Ushbu ulkan qozonning ichida nimalar bor deb qiziqayotgandirsiz, ha? Hozir birgalikda hammasini ko'rib tahlil qilib chiqamiz. Barchamiz ovqat pishirib ko'rganmiz. Ovqat pishirish uchun bizga nima kerak bo'ladi? Qozon, ko'mir va mahsulotlar, sabzavotlar kerak bo'ladi, to'g'rimi? Bizda ham bugun hammasi mavjud. Qarshingizdagi 48 metrlik katta qozon, ko'mir esa bu yerda joylashgan, ko'mir ombori. Endi xomashyo qayerda desangiz, ana ro'paradagi ko'k binoda xomashyo joylashgan. Xomashyo qayerdan kelishini barchamiz yaxshi bilamiz. Xomashyo tog' toshlar orasidan maxsus yuk mashinalari bizga yetkazib beradi va biz uni maxsus omborlarga saqlaymiz. Maxsus mexanizmlar yordamida biz xomashyoni qozonning ichiga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Ovqatimiz masalliqlarini aralashtiradigan va uni ichkariga yo'naltirib beradigan tizimni bu yerdan turib ko'rishning imkoni yo'q. Biz pastga tushishimiz kerak. Operatorimizdan so'raymiz. Genja opa. Hozirgina yuqoridan pastga tushib keldik. Hozir biz zavodning nol nuqtasida desam adashgan bo'lamanmi? Shu yerdan taxminan 10 metrcha balandlikda turibman. Baland inshootimizga bitta nazar solamiz. Juda ham baland, umumiy balandligi 48 metr. Biz masalliqni, ya'ni ohaktoshni qanday qilib yuqoriga uzatamiz, hozir birgalikda ko'ramiz. Ohaktosh ombori ushbu ko'p binoda joylashgan, ko'mirni ko'ruvdi, bu yuqorida turuvdi. Ko'mir va ohaktoshni birgalashib qorishtirib, keyin ichkariga tashlanadi. Ohaktosh va ko'mir birgalikda aralashtiradigan xonada turibmiz. Bu ko'mirni bunkeri, yuqorida barcha ko'mir shuning ichida joylashgan. Keyingisi bo'lsa ohaktoshni bunkeri. Operatorimiz ushbu nuqtadan olishingizni so'raymiz. Ikkita bunkerdan tushib kelayotgan ohaktosh va ko'mir maxsus o'lchov moslamalari yordamida kerakli miqdorda olinadi va pastda ko'rayotgan konveyerga tashlab beriladi. Konveyer aralashmani keyingi bosqichga uzatadi. Bu yerda maxsus katta chelak bizni kutib turibdi. Bu chelak tayyor xomashyoni oladi va yuqoriga uzatib beradi. Operatorimiz bu yerdan olishingizni so'raymiz. Payqashamiyat. Ko'rib turibsiz, inshootning ustigacha borgan bitta maxsus lift elevator mavjud. Ushbu tros va yirik motor chelakni inshootning eng yuqori qismigacha yetkazib beradi. Ovqat pishirganda ovqatni sifatiga, ta'miga bosh oshpaz mas'ul bo'lgan edik.
Bizda ham bosh oshpazlar mavjud, ular ushbu zavodni bosh injenerlari, lekin ularga juda ham ko'p ish qolmagan. Sababi ushbu zavodimiz deyarli avtomat tarzda ishlaydi. Bu zavodda hozir 1,5 soatdan beri sayohat uyushtiryapmiz. Uzoq ko'rgan bo'lsak, 3 ta yoki 4 ta ishchini ko'rdik. Qarshingizda kamtargina kulbachada avtomatlashtirilgan boshqaruv paneli joylashgan. Hozir birgalikda ichkarida nima borligini barchasini ko'rib chiqamiz. Operatorimiz marhamat. Kim bor? Ushbu monitorda ko'rishimiz mumkin, zavodning har bir nuqtasiga joylashtirilgan kameralardan uzatilayotgan tasvirlar. Mas'ul xodim shu yerda o'tiradi va kompyuter orqali, kameralar nazorati orqali butun boshli zavodni nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda elektron tizimlar, hammasi kompyuterlashtirilgan, markaziy boshqaruv tizimini ko'ramiz. Markaziy boshqaruv tizimiga e'tibor berishingizni so'raymiz. Tushuncha hosil bo'lishi uchun biz uchun ayni muddao. Bir chekkadan tahlil qilamiz. Ko'ramiz. Bu yerdan ohaktosh kelyapti, ohaktosh bunkeri, bu yerda esa ko'mir bunkeri. Ularning maxsus o'lchov tizimlari bor. Yetarli miqdorda o'lchangan xomashyoni pastga yo'naltiriladi. Bu yerda ularni aralashtiruvchi tizim mavjud. Ular aralashtirilgandan keyin kattagina chelak bor. Ushbu chelak to'ldiriladi va ushbu chelakni yuqoriga olib chiqadi. Lift bor, elevator. Keyin uni mana shu yerda yana bitta alohida bunker bor, unga to'kib beradi. Bu bunker aylanma harakatlanadi. Aylanma harakat natijasida butun pechka bo'ylab uni bir xil me'yorda, bir xil miqdorda aylantirib to'shab beradi. Noldan yuqorigacha ko'mir va ohaktosh aralashmasi to'lgandan keyin markaziy qismiga olov yoqiladi. Markaziy qismi eng issiq joy bo'ladi. Issiqlik yuqoriga harakatlanganda kirish qismidagi ohaktoshni ham ma'lum bir miqdorda isitadi. Kirib kelayotgan ohaktosh markazga yetib kelguncha yetarlicha issiqlikka ega bo'lishga ulguradi. Bu yerda esa 600 gradusdan oshgan ohaktosh kalsinatsiya jarayoni boshlanadi. Ya'ni kalsiy karbonatdan kalsiy oksidga aylanish bosqichi boshlanadi va ular keyingi bosqichga o'tadi. Bu yerda esa sovutish qismi joylashgan. Pastga tushgan sari sovib ketaveradi. Ushbu dvigatel, bu ventilyator dvigateli hisoblanadi. Ichkariga havo, ya'ni kislorod ushlab beradi va olovni yonishini ta'minlab beradi. Bu yerda joylashgan dvigatel esa u ko'mirdan chiqayotgan kulni tashqariga olib chiqib berish tizimiga mas'ul hisoblanadi. Tayyor pishib chiqqan ohaktosh bo'lsa, pastdagi 2 bosqichli ochilish mexanizmi bilan tashqariga haydaladi, tashqariga chiqartiriladi. Yerdan chiqib kelayotgan tutunni so'rib oladi, maxsus pilesos va mo'riga yo'naltiriladi, atmosferaga chiqindi tashqariga olib chiqiladi. Ushbu tizim juda ham mukammal ishlangan. Har bitta zarur joylarda issiqlik detektorlari bor, har xil sensorlar joylashtirilgan. Qayerda qancha temperatura, nimaga e'tibor berish kerak, nima nazorat qilish kerak, barchasini ushbu kompyuter orqali nazorat qilish mumkin. Vertikal ohaktosh pishirish zavodining gorizontal aylanma pechkadan farqi shundaki, ushbu baland inshootning ichida olov purkanilmaydi. Uning ichida ko'mir va ohaktosh bir vaqtning o'zida birga yonadi. Qanday qilib deysizmi? Ohaktosh va ko'mir avvalambor aralashtiriladi. Aralashtirilgandan keyin maxsus lift orqali ushbu inshootning eng yuqori qismiga olib boriladi va u yerda aylanma harakatlanadigan bir tekisda sochib beradigan qurilma joylashgan. Ohaktosh va ko'mir aralashmasini u bir xil nisbatda to'shab beradi ushbu inshootning ichiga. Inshootning ichi xomashu va ko'mir bilan to'lgan vaqtdan boshlab biz ichkariga olov yoqamiz. Olov markaziy qismida yonadi. Eng yuqori qizish jarayoni ham markazda kuzatiladi. 600 daraja Selsiyaga chiqqanda ohaktoshda kalsinatsiya jarayoni boshlanadi. Ya'ni kalsiy karbonat kalsiy oksidga aylanishni boshlaydi. Bu yerda juda katta issiqlik hosil bo'ladi. U issiqlik albatta yuqoriga qarab harakatlanadi. Yuqoriga qarab harakatlanganda endi kirib kelayotgan ohaktosh va ko'mir ham o'z navbatidan oldin o'ziga yuqori issiqlikni shimib oladi va bu biz uchun ancha energiyani tejashga yordam beradi. Markazda pishib bo'lgan xomashu pastga yo'naltiriladi. Pastda darchasi bor. Darcha ochilsa, tabiiyki pastga tushadi. Pastga sekin-sekin tushgani sari u sovib boradi. Chiqib borish og'ziga yetib borganda esa u nisbatan anchagina sovigan holatda bo'ladi. Eng tez holatda hozirgina kirib ketgan mahsulot 24 soatda chiqish og'zidan kalsiy oksid bo'lib chiqib keladi.
Ushbu inshootning ichi har doim to'llanib ma'lum bo'ladi. Siz so'rashingiz mumkin, bir sutkada necha marta to'ldirib bo'shatish mumkin deb. Maksimum 1 marta xolos. Hozirgina kirib ketgan mahsulot eng tez muddatda 24 soatda pishib tayyor bo'lib chiqib keladi. Bilamizki, kislorod bo'lmasa havo ham bo'lmaydi. Bizning inshootimizning ichiga kislorodni havoni qarshingizdagi qudratli dvigatel haydab berib turadi. Mana buni ko'ryapsizmi? O'sha quti orqali markazdan ichkariga havo haydab beradi. Albatta ushbu yordamchidan ham bitta kerak bo'ladi. Busiz imkoni yo'q. Adashmasam bu 3 tonnalik pokrushchik. Inshootning osti qismiga keldik. Qoq ostiga chiqish og'zi shu yerda joylashgan. Xomashyo shu yerdan chiqib keladi va konveyer chiqayotgan xomashyoni yuqoriga uzatib beradi. Yuqorida nima bor deysizmi? Yuqorida maxsus bunker joylashgan, u ham yirikkina. Adashmasam bir 20-30 tonnalik bunker bo'lishi kerak. Bu yerda tayyor pishgan mahsulot to'planadi va tashqaridan kirib kelgan yuk mashinalariga osonlikcha xomashyoni yuklab berib, uni jo'natib yuboradi manziliga. Agar bunkerimiz to'lib qolsa, hech ham muammosi yo'q. Yana bitta alohida konveyer bor, uni omborning ichki qismiga tashlab beradi. Chiqqan mahsulotni ko'rmoqchimisiz? Marhamat. Qanday bo'lib turibdi. Tasavvur qilyapsizmi? Sizning zavodingiz ham ish boshlagandan keyin mijozlaringiz qator navbatda turishadi va xuddi shunday bunkerning ostiga kelib navbatlarini poylashadi. 5 daqiqa bo'ldi yoki bo'lmadi, yuk mashinasiga tayyor mahsulotni to'ldirib berishdi va u adashmasam bozorga ketdi-yu. Vertikal turdagi ohak pishirish zavodlarining ustun tomoni ular ancha kam chiqim. Gorizontal aylanma pechlarga nisbatan taxminan 30 yoki 40% arzonga tushadi. Sinchko muxlislarimiz uchun maxsus savol tanlab qo'ydik. Qarshingizdagi yashil uskuna vazifasi nimadan iborat deb o'ylaysiz? Agar savolning javobini bilsangiz, kommentar sohasida yozib qoldiring. To'g'ri javob egasiga ajoyib sovg'amiz bor. Toshkentdagi eng zo'r restoranlarning birida kechki ovqat uchun 200 ming so'mlik voucher taqdim etamiz. Hurmatli do'stlar, mikrofonimiz zaryad tugab qoldi. Hech qisi yo'q. Bugunchalik sayohatimiz shu yerda to'xtaydi. Agar sizda ushbu turdagi ohaktosh ishlab chiqarish liniyalariga qiziqish uyg'ongan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Kontaktlarimiz shu yerda joylashgan. WhatsApp yoki Telegram orqali bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Har qanday savollaringizga juda qisqa muddatda javob berishga va'da beramiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Ko'rishguncha.